yevropadan uzoqlashmagan holda e'tiborimizni apinin yarim oroliga qaratamiz innovatsion rivojlanish vazirligi va italiyaning innovatsion va startuplar ekosistemasi uyushmasi o'rtasida anglashuv memorandumi imzolandi ushbu hujjatga muvofiq yo'l xaritasi ham qabul qilindi hamkorlik asosan qaysi yo'nalishlarda o'z aksini topadi va kutilayotgan natijalar qanday video anjuman shaklidagi muloqot tafsilotlari galdagi lavhada italiyaning innovatsion va startaplar ekosistemasi uyushmasi innovab ikki kompaniya birikuvi natijasida tashkil topgan bo'lib o'z ichiga 25 ta innovatsion markaz ilmiy texnoparklar kichik va o'rta biznes vakillari inkubatorlar akseleratorlar investorlarni birlashtirgan tarmoq hisoblanadi mamlakatimizning italiyadagi elchixonasi ko'magida o'tkazilgan onlayn uchrashuvda ta'kidlanganidek sohani rivojlantirish yangi ilmiy tadqiqot va yondashuvlarni amaliyotga tatbiq etishda ushbu hamkorlikdan kutilayotgan samaralar katta o'zbekiston innovatsion rivojlanish vazirligi va italiyaning innovat uyushmasi o'rtasida imzolangan anglashuv memorandumi va unga muvofiq ishlab chiqilgan yo'l xaritasi o'zaro aloqalarning boshlanishi bo'lib birgalikda amalga oshirilajak istiqbolli loyihalar har ikki mamlakat manfaatlariga katta foyda keltirishiga ishonch bildirildi xususan innovat vitse prezidenti Fabrizio kanichelo shuningdek italiya o'zbekiston savdo palatasi prezidenti Luigi iperti so'zga chiqib o'zbekistonlik hamkorlar bilan ilg'or tajribalarni o'rtoqlashishdan mamnun ekani memorandum doirasida ikki tomonlama hamkorlikka amaliy ko'mak berishga tayyorligini bildirdi tadbir yakunida tasdiqlangan yo'l xaritasiga asosan innovab unga a'zo texnoparklar va kompaniyalar hamda italiya o'zbekiston savdo palatasi vakillaridan iborat delegatsiyaning o'zbekistonga tashrifini amalga oshirishga kelishib olindi